Homiladorlik paytida shamollash, gripp va infeksiyalar. Qanday davolash kerak? Homiladorlikda onaning immuniteti pasayadi. Bu tabiat tomonidan shunday yaratilgan. Embrion yarmi otaning dingsidan iborat va homilani tushib qolmasligi uchun immunitet pasayadi. Shu sababli har qanday bakteriya odatdagidan osonroq kiradi va homiladorlikda shamollash kasalliklari tez-tez uchraydi. Agar shunday bo'lsa, shifokorga murojaat qilish kerak. Hech qachon o'zboshimchalik bilan davolanish mumkin emasligi juda muhim. Shifokor ko'rikda sizning ahvolingiz og'irligini aniqlaydi va davolashni tanlaydi. Agar bu jiddiy kasallik bo'lsa, u sizga kerakli dori-darmonlarni belgilaydi. Agar bu ORV yoki oddiy shamollash bo'lsa, davolash, dam olish, vitamin C, sink, ko'p suyuqlik ichish va xilma-xil muvozanatli ovqatlanish bo'ladi. Eng asosiysi, o'zingiz davo belgilamang. Chunki bir qarashda zararsizdek tuyulgan otlar yoki batlar ham bolaga tuzatib bo'lmas zarar yetkazishi mumkin. Homiladorlikda virusli infeksiyalar tez-tez uchraydi. Lekin bolangiz uchun xavotir olmang. U platsenta orqali ishonchli himoyalangan. Asosiysi, o'zingizning sog'ligingizni tiklang.